Risola kanali degan profildan bir birodarimiz savol beryaptilar. Shayx unvonmi yoki daraja, qanday tartiblari bor? Yoritib bersangiz ustoz debdilar. Shayx o'zi lug'atda keksa degani, oqsoqol ma'nosiga ham to'g'ri keladi. Shayx deb o'zi istilohda buni sohaga qarab turli xil iste'mol qilinadi. Masalan deylik, fiqhi istilohda shayx foniy degan tushuncha bor. Shayx foniyning fiqhi majburiyatlari boshqacharoq bo'ladi. Masalan deylik, Ramazon ro'zasini tutishlikda kishi shayx foniy bo'lsa, ro'zaga imkoniyati bo'lmasa, shayx foniyni yosharishligiga umid yo'q. Endi u nima qiladi? Fidya to'laydi deyiladi. Mana shu fiqhi istilohda shayx kalimasi shayx foniy bilan izofa qilib ishlatiladi. Nima degani? Ulamolar buni aholishunoslik degan fan bor. Bugun yangi fan sifatida iste'molda bor. Odamlarning yoshlarini, tug'ilish, o'lish, nikoh, taloq masalalarini statistikasini o'rganadigan. Bir mamlakatning shayx foniy yoshini e'lon qilish bugungi kunni tilida pensiya yoshini e'lon qilishlikka ishlatilyapti. Qaysi yoshdan pensiya yoshiga ajratiladi? Bizning mamlakatda boshqacharoq, boshqa joyda boshqacharoq. Buni islom shariati qadimdan, eskidan buni fiqh kitoblarida e'lon qilishgan. Shayx foniy 55 yoshdan erkaklar, 50 yoshdan ayollar shayx foniy bo'ladi. Undan keyin ularning fiqhlarida o'zgarishlar, yengilliklar bor. Demak, bu ma'noda keksayib qolgan, oqsoqol bo'lib qolgan degan ma'no. Fiqhda shayxning ma'nosi shu. Endi tasavvufda shayx nima degani desa, ustoz degan ma'nosi ham bor. Masalan, oqsoqol ustoz ma'nosida. Keksayib qolgan ustoz ma'nosida ham shayx deyiladi. Tasavvuf fani, tasavvuf manhajidagi shayxning iste'moli o'zining shogirdlariga vazifa beradigan va vazifa berishlik uchun o'zining ustozidan ijoza olgan zotlarga aytiladi. Ularni ham shayx deyiladi. Shayximga qo'l berdim degan istiloh bor. O'sha bir ustozni etagidan tutdim, u menga virtlar, vazifalar buyursa, shu vazifani qilaman degani. Shayx o'zini shogirdlariga, muridlariga, murid o'zi iroda qiluvchi degani. Shayxni, ustozni kelib, shundan dars olaman, shuning etagidan tutaman degan maqsadi bor. O'shalarga Qur'ondan dars beradi, kunlik namozdan keyingi zikrlarni, tahajjuddagi namozlarni, salovat, tasbih, tahlillarni o'rgatadi. Shularni vazifa qilasan deydi. Doim tahoratda yurasan, doim faloncha Qur'ondan o'qiysan degan vazifalarni bildiradi. Demak, tasavvuf istilohidagi shayx ustoz ma'nosini ifoda qiladi. Tasavvufda ustoz ma'nosini ifoda qiladi. Endi hadis istilohida shayxni bu ilmiy termin, rijol ilmlarining terminlaridan hisoblanadi. Shayx. U qanday? Rijol ilmida jarh va ta'dil degan kriteriyalar bor. Rijol bu san'at kishilari. Bir kishi o'zidan yuqorida payg'ambar alayhi salatu vasallamgacha bo'lgan shaxslardan hadis rivoyat qilar ekan, o'sha shaxslarning obro'lari, ya'ni kimliklarini taftish qilish fani bor. Uni rijol ilmi deydi. Rijol ilmida jarh va ta'dil degan tushunchalar bor. Jarh jarohat yetgan degani, ta'dil adolatli ekanligi isbotlangan degani. Jarhning 6 ta maqomi bor. Ta'dilning 6 ta maqomi bor. Ta'dil adolatli shaxslarning 6 ta maqomi bor. Birinchisi masalan asah, siqa, o'ta ishonchli degan gaplar bilan kelib, 6-chi maqomda shayx turadi. Shayxdan rivoyat olinadimi desa, olinadi. Shayx xolos uning. Bu hadis istilohidagi gap. Bu hadis istilohidagi shayx tushunchasini tasavvuf istilohidagi shayx tushunchasiga aralashtirib olmaslik kerak. Biz istilohlarni to'g'ri tushunib olmaganimiz uchun ko'pincha ilmiy istilohlarni to'g'ri tushunib talqin qila olmayapmiz-da. O'shaning uchun jarh va ta'dil ulamolarining hadis istilohidagi shayx tushunchasini boshqa yuqorida aytgan ba'zi boshqa shayx tushunchalariga aralashtirmaslik kerak. Bunda yosh e'tibori yo'q. Jarh va ta'dilda yosh e'tibori balog'atga yetgan bo'lsa bo'ldi. Shayx deb e'tibor qilinaveradi. Chunki rivoyatni
qabul qilib olishlikda balog'at yoshi va uni talqin qilib yetkazishlikda ham balog'at yoshini shart qiladi aksar ulamolar. Lekin ba'zi ulamolar qabul qilishda balog'atga yetmasa ham yetkazishlikda balog'atga yetganligi shart deydi. Mana shu o'rinlarda biroz ixtiloflar bor. Hadis ulamolarining ta'rifidagi shayx o'sha maqom, o'sha daraja. Ta'dil undan ta'dilning eng quyi maqomi shayx deyiladi. Undan keyin jarh boshlanadi. Jarh ishonchsiz, ishonchsiz hadisi yozib olinmaydigan bo'sh, masalan layyin, layyinul kalom deyiladi. Yoki tadlis bor, mudallis gapni aylantiradi, ustini belkitib gapiradi. Undan keyin oltitasi eng oxiri kazzob bo'ladi. Yolg'onchi hadis to'qiydigan odamlarga nisbatan aytiladi. Demak, shayx tushunchasi qandaydir kitob o'qib, keyin unga maqom sifatida diplom topshiradigan maqom emas. Umumiy ma'noda hurmatli ma'nosi bor. Oqsoqol, e'tiborli, hazrat ma'nosi bor. Masalan, bizning tilimizda hazrat degan ma'noga ham ifoda qilinadi. Qori, masalan, arab diyorlarida qori bo'lsa, hadis ilmiga o'qiyotgan bo'lsa, bularga ham ya shayx deb murojaat qilinaveradi. E'tibor ma'nosida, hurmat ma'nosida. Lekin daraja maqom ma'nosida shayx deganda ta'dil maqomidagi rijol ulamolarining 6-maqomida shayx turadi.